Assalomu alaykum. Ekonometrika asoslari fanidan 8-maruza. Vaqt qatorlari to'g'risida asosiy tushunchalar. Vaqt qatorlarining ekonometrik modellashtirishdagi asosiy masalalari. Ma'ruza rejasi. Vaqt qatorlari to'g'risida asosiy tushunchalar. Vaqt qatorlarining ekonometrik modellashtirishdagi asosiy masalalari. Vaqt qatorlari va indekslar. Ekonometrikaning asosiy masalalaridan biri o'rganilayotgan hodisalarni makonda o'zgarish va rivojlanish jarayonini tadqiq qilishda vaqt qatorlarini tuzish va tahlil qilish yo'li bilan hal etishdir. Iqtisodiy hodisalarning makonda o'zgarishini ifodalayotgan sonlar ketma-ketligini kuzatish vaqt qatori deb ataladi. Vaqt qatorlari ko'rsatkichning barqaror o'zgarishlariga va xususiy tasodiflar o'zgarishiga ega bo'ladi. Vaqt qatoridagi xususiy tasodiflarni bartaraf etish va barqaror o'zgarishlarni aniqlash uchun ular u yoki bu usullar bilan taqqoslanadi. Taqqoslangan qatorlarni haqiqiy qatorlar bilan taqqoslash ayrim korxonalarni tarmoq va milliy iqtisodiyotni rivojlantirishning ba'zi muhim xususiyatlarini aniqlash imkonini beradi. Taqqoslangan va haqiqiy qiymat ko'rsatkichlarining farqi taqqoslangan qatorlar joylashgan va kelajak rivojlanish ko'rsatkichlari qatorlari joylashishi mumkin bo'lgan chegaralarni aniqlash imkonini beradi. Ko'pgina iqtisodiy tadqiqotlarda, ayniqsa vaqt qatorlarini tahlil qilish jarayonida nihoyatda chegaralangan tanlash bo'yicha aniqliklarni qayta ishlashga to'g'ri keladi. Iqtisodiy vaqt qatori farq qiluvchi xususiyatlarini quyidagicha ko'rsatish mumkin. A holat. Berilgan sharoitda kuzatilayotgan jarayonni qayta kuzatish mumkin emas. B holat. Odatda kuzatilayotgan qatorlar kuzatilayotgan tanlanma hajmiga ko'ra juda chegaralangan bo'ladi. Ekonometrik model qurishda ikki turdagi ma'lumotlardan foydalanish mumkin. Birinchisi, ma'lum bir vaqtdagi turli xil obyektlarni tavsiflovchi ma'lumotlar to'plami. Ikkinchisi, bitta obyektni turli vaqt ketma-ketligida tavsiflovchi ma'lumotlar. Bu ma'lumotlardan asosan kuzatilayotgan jarayon yoki muammoni tahlil qilish hamda uning matematik modelini qurish uchun foydalaniladi. Birinchi turdagi ma'lumotlar bo'yicha qurilgan modellar fazoviy modellar deyiladi. Ikkinchi turdagi ma'lumotlar asosida qurilgan modellar esa vaqt qatorlari modeli deyiladi. Bir xil vaqt o'tishi bilan yig'iladigan, ro'yxatga olinadigan yoki kuzatiladigan ma'lumotlar ketma-ketligiga vaqt qatori deyiladi. Demak, vaqt qatori bu o'rganilayotgan obyekt biror xususiyatining turli paytda kuzatilgan qiymatlaridan iboratdir. Masalan, meditsinada kardiogramma, geologiyada zilzila yoki yer ostida o'tkazilgan portlashlar natijasida vujudga kelgan tebranishlar grafigi, astronomiyada quyosh aktivligi grafigi yoki biror korxonaning ishlab chiqarish hajmi va hokazolar.
iqtisodiyotda esa ishsizlik darajasi yoki foiz stavkasining o'zgarishi, valyuta va aksiyalar kursining o'zgarish dinamikasini misol qilib ko'rsatish mumkin. Kuzatiladigan vaqt oralig'i esa uzluksiz davom etishi 1 minut, 1 soat, kun, oy yoki yil bo'lishi mumkin. Umuman olganda bir obyektning bir nechta xususiyati bir paytda kuzatilishi ham mumkin. Masalan, valyuta va aksiyalar kursining o'zgarish dinamikasi 5 ta ko'rsatkich bilan xarakterlanadi. Bu ko'rsatkichlar vaqt davri boshlanishidagi narx, davrdagi eng yuqori narx, davrdagi eng past narx, davr oxiridagi narx, davrdagi operatsiyalar miqdori. Bu ko'rsatkichlar turli birliklarda ifodalanishi mumkin. Biroq bundan qat'iy nazar bozorni faolligini xarakterlaydi. Ularning har biriga o'z vaqt qatori to'g'ri keladi. Bundan tashqari, bu miqdorlar qatnashgan har qanday ifoda yana vaqt qatori bo'ladi. Endi vaqt qatorini tashkil etuvchilariga to'xtalamiz. Vaqt qatori quyidagi: trend, mavsumiylik, sikliklik, tasodifiylik kabi komponentlardan tashkil topgan. Bular ichida trend komponentasini ko'ramiz. Vaqt qatori qiymatlarining vaqt o'tishi bilan umumiy o'zgarish tendensiyasi trend deyiladi va T indeksida kichkina T kabi belgilanadi. Diagrammada ko'rsatilgan holatda sotuv hajmi vaqt o'tishi bilan o'sish tendensiyasiga ega ekanligi ko'rsatilgan. Demak, trend o'suvchi yoki kamayuvchi bo'lishi mumkin. Shu bilan birga, trend chiziqli yoki chiziqsiz bo'lishi mumkin. Misol tariqasida quyidagi diagrammalarni ko'ramiz. Demak, birinchi holda sotuv hajmi kamayuvchi chiziqli trendga ega. Ikkinchi holatda sotuv hajmi o'suvchi chiziqsiz trendga ega bo'ladi. Endi mavsumiylik komponentasi haqida. Agar bir xil vaqt oralig'ida bu kun, hafta, oy yoki chorak bo'lishi mumkin. Kuzatishlar to'plamida biror xususiyat muntazam ravishda yildan yilga takrorlansa, u holda berilgan vaqt qatori mavsumiylik xususiyatiga ega deyiladi. Buni quyidagi diagramma orqali ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda bir yil davomida sotuv hajmi mavsumiylik xususiyatiga ega ekanligi ifodalangan. O'zgaruvchilarning kuzatilayotgan qiymatlari vaqt o'tishi bilan turli xil omillar ta'sirida o'zgarib boradi. Agar vaqt qatorining qiymatlari o'zgarganida biror turg'un xususiyat ma'lum vaqt oralig'ida yildan yilga kuzatilsa, u holda qator mavsumiylik xususiyatiga ega deyiladi. Ma'lumki, juda ko'p iqtisodiy muammolar hamda biznes olami bilan bog'liq masalalarda kuchli mavsumiylik vujudga keladi va u yerda mavsumiylik davri haqida gap yuritish mumkin bo'ladi.
Masumiyetlikni es, masumiyetlik davrini esa d bilan belgilanadi. Undan tashqari, o'rganilayotgan ko'rsatkichga siklik tebranishlar ham ta'sir etishi mumkin. Uzoq vaqt davomidagi katta hajmdagi ma'lumotlar asosida bozor konjunkturasi dinamikasi bilan bog'liq bo'lgan siklik tebranishlarni aniqlash va mamlakat iqtisodiyotining umumiy sikl fazasidagi o'rnini tahlil qilish mumkin. Mavsumlikdan farqli ravishda siklning davri bir xil bo'lishi shart emas. Ba'zi adabiyotlarda bu ikki tushunchaga bir xil ma'no beriladi va ular bir xil ta'riflanadi. Endi tasodifiylik komponentasi xususida. Tasodifiylik komponentasi bu quyidagi holatlarda vujudga keladi. Oldindan ko'rib bo'lmaydigan tasodifiy chetlanishlar. Keyingisi tasodifiy o'zgarishlar. Tasodifiy o'zgarishlar tabiiy xarakterda bo'lishi mumkin va noyob hodisalar yoki baxtsiz hodisalar bo'lishi mumkin. Keyingisi qator vaqt qatoridagi shovqin. Yuqorida keltirilgan barcha omillarni turli juftliklarda o'rganilayotgan hodisa yoki jarayon qiymatlarining vaqtga bog'liq holda o'zgarishi turlicha namoyon bo'lishi mumkin. Odatda vaqt qatorining haqiqiy qiymatini trend, mavsumiylik va tasodifiy omilning yig'indisi yoki ko'paytmasi shaklida ifodalash mumkin. Tashkil etuvchilarining yig'indisidan iborat bo'lgan model additiv model deyiladi. Ya'ni unda vaqt qatori o'zining tashkil etuvchilarining yig'indisi orqali ifodalanadi. Vaqt qatori qiymatlari tashkil etuvchilarining ko'paytmasidan iborat bo'lgan model multiplikativ model deyiladi. Ba'zan esa bu omillar bitta vaqt qatorida ham ko'paytma, ham yig'indi shaklida qatnashishi mumkin. Masalan, bunda vaqt qatorimiz trend modeli va unga mavsumiylik hamda tasodifiylikning ko'paytmasi qo'shilgan holatda yoki vaqt qatorimiz trend bilan mavsumiylikning ko'paytmasiga tasodifiylik qo'shilgan holatlarda bo'lishi mumkin. Vaqt qatorlarini o'rganishda indekslar ham muhim o'rin tutadi. Indekslar uzoq vaqt mobaynida kuzatilgan ma'lumotlarni solishtirish uchun ishlatiladi va foizlarda o'lchanadi. Indekslar quyidagi formula yordamida hisoblanadi. Ya'ni, agar indeksni WT bilan belgilasak, bu qiymat T vaqtdagi vaqt qatori qiymatini bazis vaqtdagi vaqt qatori qiymatiga nisbati olinib, uni 100 ga ko'paytirilganiga teng bo'ladi. Bazis vaqt avvaldan tanlab olinadi va bazis vaqtdagi indeks qiymati 100% ga teng bo'ladi. Qolgan vaqtdagi indekslar shu bazis vaqtdagi indeks bilan solishtiriladi. Mavzu bo'yicha nazorat savollari. Birinchisi, qanday qatorlar vaqt qatorlari deyiladi?
İkinci soru. Vaqt qatorlarining ekonometrik modellashtirishda asosiy masalalari nimalardan iborat? Uchinchi savol. Vaqt qatorini tashkil etuvchilari deb nimaga aytiladi? To'rtinchi savol. Mavsumiylik nima? Beshinchi savol. Trend deb nimaga aytiladi? E'tiboringiz uchun rahmat.